Hatıra mukaddes, kadirleş sevaptır. Osoyişta ve tinç hayot uchun kurashganlar yurtning faxri hisoblanadi. O'zbekistonday jannat makon yurt farovonligi uchun, hozirgi dorulamon kunlar uchun jon berganlar to abad qalbimizda bo'ladi. Tinchlik ko'z qorashig'imizday asraydigan ne'matimiz bo'lsin. Qadr shulkim u yurtda hazrati inson aziz, hazrati inson uchun yaralgan imkon aziz. Inshaalloh hech kimdan kam bo'lmaydi bu millat erk bayrog'in ko'targan hur O'zbekiston aziz. Armon nima ey do'st, alam bilan o'tmoqdir. O'lim nima ey do'stim, kelmas bo'lib ketmoqdir. Sog'inch nima ayt sog'inch, kutib qolgan ko'zlaring. Yig'nima ayt yig'ib, ko'z yosh yuvgan yuzlaring. Boshda turgan ruh nima, ko'ngilning soyaboni. Aziz makoning ayt, xotira xiyoboni. Xotira xiyoboni, xotira ketmagan bunday odam yo'q axir. Yodga tushganda ular izlar yurak bag'ir. Ular ko'rmagan kunlar istiqlol baxti bizda. Ming shukr qilsak arzur, tinchlikning taxti bizda.